Ergashoy aka! Ergashoy. Nosdan nos olib chiqing, ikkita nos. Aka yozib qo'ymaysizmi obed deb? Aka hammasi aytayapti-da. Narxi bilan adresini ko'p kuttirib olyapsiz Abdullo deb. Bo'pti, bu safar ko'p kuttirmayman. Xo'p, biz turgan joy Qirg'iziston O'sh shahri, Onadir azizlar. 195-ko'cha, 25-xonadonimiz 6 sotik, juda ham katta azizlar. 2 xonasi bor ekan. Ash magazinda hozir xona qilyapti. Kirib, mana shu yerda yashab turib, chiroyli stroykalarda qilaverasizlar. Narxi unaqa ham qimmat emas, ammo narxini baribir oxirida aytaman. Чтобы sizlar videoda oxirigacha ko'rishingiz uchun, endi shinavanda aka-ukalarim bo'lsa, hayvon boqadigan. Tayyor sharoitlarimiz bor. Naveslarni qaranglar. Mashalloh. Apkada bir 40 ta buqani baylab oladigan. Azizlar, videoda o'tkazib olmanglar, ketkizgan vaqtinglarga umuman achinmaysizlar. Bu lokatsiyadan bunaqa narxga hadeb uchira olmaydi. Azizlarim, mana shu 6 sotik yerimiz, qaranglar, 8 sotikga o'xshaydi. Juda ham katta. Sirazi sotamiz azizlar. Mana shu magazini bilan hammada qizil kitob bo'lsa, bizda ko'k kitob azizlar. Dokumenti juda ham zo'r. Sirazi borib o'tkazib beramiz deyapti. Azizlar, hozirgi kunda akamiz qaranglar, o'zi yashayapti ekan, bu yerda spalniya qilyapti, o'zi magazin. Mana romda shunday chiqarib olib turib, yog'och rom plastikadan chiroyli qilib turib, zo'r qilib turib magazin qilib qo'ysanglar bo'laveradi-da. Bu yer tayyor pul topib turgan joy edi ekan. Mana bu spalniya bo'lyapti. Mana yerda katta zalimiz bo'lyapti, qaranglar. Bolajonlarga mana shu yerda joy qilib bera olamiz. Yangi oilalar kelib, shu yerda yashasa bo'laveradi. Lokatsiyasi juda ham yaxshi. Mahalla qalin mahalla, hech qanaqa quruq yer qolmagan bu yerlarda. Yana qaytarib aytayapman, 195-ko'cha, 25-xonadon, $64,000 yaxshi kami bor. Azizlar, adreslarni yana qaytarib aytib o'tib ketay. Qirg'iziston O'sh shahri, Onadir bo'lyapti. Orientirimiz azizlar, pastdan chiqib kelayotganlarda milisaxonamiz bor. Undan o'tganlarda Jamoliddin magazini bor. Uni hamma adilliklar bilamiz. Ashirdan to'g'ri kelaverasizlar. Navigator bilan kelsanglar ham bo'laveradi. Yandex bilan 195-ko'cha. Yana qaytarib aytyapmiz, 25-xonadonimiz 6 sotik, 2 xonadan iborat. Ipat bizneslari ham bor, qaranglar azizlar. Sirrazi kelib pulni topib olasizlar deb boya aytdim. Bratim, assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi, tuzmisiz? Aka, bu uyda endi azizlarimga sotib olaylikmi? Shap sotish kerakmi, yo'qmi deb, baland narx aytib olib, videoni qo'yib o'tiraveramizmi? Shap natija bo'lish uchun men postoyanli iloji boricha arzon uylar, arzon yerlar chiqarishga harakat qilaman. Nech pul deb qo'yaylik? O'zingizdan bitta eshitdik, keyin men o'zim aytsang, o'zim qilaman. 70 deyapsiz. Yo'q. Bu yerlarda shunaqa narxlar. Yo'q, to'g'ri, 70 ga bu yer tortmaydi. Nimaga demaysizmi? Kelib odam uy solish kerak bu yoqqa. Tortishi tortadi, to'g'ri. Keling shuni 60 qo'yaylik-da. Aka 60 yozib bo'lib qoladi. Azizlar, qo'shnisi $59,000 qilibdi. Bu videoda qo'shni ham ko'rib qolishi mumkin, bermabdi. Naq pulga kelinglar, 62 qilaylik, azizlarim kelsin, ko'rsin, yoqsa shab bering. Dokumenti zo'r deganingizga men qiziqyapman. Bugun mana yaxshi kunda turibmiz, juma ayyom kunda. Qo'lni bering. 64 deng aka, aytadi. Ozgina qo'yib berasizmi? Qo'yib beraman. Bo'ldi, 64 ga baraka. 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 Azizlarim, qaranglar. Sinosda sesi ham yo'q, inshaalloh. Qaranglar, mahallamiz juda ham katta, keng. Qo'shnilar rosa yaxshi, uy olmoq qo'shni oldi-yu. Hozir reklamaga kelsak, qo'shnilar hammasi qiziqib chiqyapti. Nech pul deyapti, sotadi ekan, biz eshitmadik-ku deb. Shoshilamiz, sotilib ketmasin. O'y deb to'y ham bo'lyapti, aka yaqinlashtirib qo'ying. Mahallamizda yaxshi qizni chiqaryapmiz. Azizlar, egasi chiqib ketdi, tashqariga videoga tushib qolmang deb chiqarib oldik. Zo'r kamit beradi. Обязательно murojaat uchun raqamlarni qo'yaman hozir. Telefon qilinglar, kelinglar. Bu lokatsiya zo'r. Tevaroqlardan biz shu sohada yuramiz. 70-75 deyapti. Bunaqa tekis joylarda hech qanaqa ikki san emas. Azizlar, shoshilamiz. Azizlar, albatta hazil juda ham bir zo'r yer topib keldik. Yer emas, 2 xonasi bor, kirib yashab turadigan azizlar, ipat biznesi bor. Keliblar, saqani qilib olsanglar bo'laveradi. Tayyor ko'ryapsizlar, nos sotadigan do'konimiz. Bu yerda mahallada, uzoqlarda ekan magazinlar, mana shu yerda bitta magazin kerak bo'lyapti. Olinglar, xudo xolasa, o'zini o'zi oxlab mashinlarga qasratib uy sog'oradigan juda ham cho'ntak bo'lib yerimiz chiqib qoldi. Lokatsiyasi ham unaqa zo'r joyda, teva emas. Do'stlar, azizlar deyolmayman. Qaranglar, bu yerda hamma kommunikatsiya bor ekan. Gaz bor, suv bor, svet bor. Suvdan umuman muammo bo'lmaydi ekan. Xo'p, ortiqcha maqtab bora olmayman. Srochniy murojaat uchun raqamlarni yozamiz. 0553 bilan 80 04 08. Qaytaraman, 553 bilan 80 04 08.